Assalomu alaykum hammaga aziz obunachilar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tuman katta Baxni qishlog'iga kelganmiz. Hayotjon akamni uylariga kelganmiz. Katta sexga kelganmiz. Akalar mana kultvasalarni ko'ringlar. Mana yerni yumshatib, egat ochib ketadigan hamma narsalari bor. Mana ko'ringlar. Mana bag'ini ma'lumotlarni akamni o'zidan olamiz. Assalomu alaykum akalar. Mana Hayotjon aka kultvasani har xil nimalar bilan o'zi tanishtirib, bu 76, 90, 60 ga surilami hamma ma'lumotlarni o'zingiz berasiz aka. Bo'ldi. Xudo xolasa biz chopiq agregat mahsulotimizdan yasadik. Bu chopiq qatorni ichiga tushadigan. Chopqisi ham 40 dan 60 gacha suriladi. Qatorni ichida xolasa rexlini, xolasa jo'yak ochadigan bor. Kachalka sifat, u hammasi alohida o'ynaydi. Hozirgi holati 76 ga qo'yib qo'yilgan, xolasa 60 ga, 120 ga 90 surilaveradi. Mana hozir zamon talabi 76 bo'lyapti. 76 ga tayyor ekan akalar mana. Xullas Ko'ryapsizlar. Universal. Bundan oldingi kultivatsiyamiz ham shunaqa fasonimiz yo'q. Kultivatsiya qo'shilib dori sepaydiganigacha qilingan edi. Mana Akalar hozir mana rasmlardan nima? Videolarini tashlab beraman uni. Videolarni tashlab bitta video qilib chiqaramiz akalar. Bundan tashqari yana nima bo'lsa, akam shunaqa ixtirochi akamni uyiga kelganmiz. Nima bo'lsa yasab beraveradi. Pullik chizil deysizlarmi, kultvasalar deysizlarmi, har xil. Bundan tashqari mana nima kerak bo'lsa yasab berilaveradi. Akamni yasagan ishlari akalar mana telefon nomerlarini ekran ustiga qo'yib qo'yaman. Mana ko'raverasizlar videoga olyapmiz. Mana qog'ozdaligi uchun yaxshi ko'rinmayapti. Bundan tashqari misol ko'p narsa yasaganman. Bu soha temirchilik bilan tashti 25 yil malaka bor. Mana. Bundan tashqari patsan saqlaganman. Ko'p yangiliklar bor. Misol ana aytib turgan gip. Mana akalar, akam bundan tashqari pastansalar ham yasaydi aka. O'zlari mana shuna pastansalar ham remont qilib, chiroyli qilib xalqqa nima qiladigan pastansalar yasaydi har xil turdagi. Keyin oynakka gul bosadigan. Mana oynakka gul bosadigan apparatlari bor. Oynakka gul bosib, chiroyli qilib oynaklar chiqaradi. Hammom oynagi, uylarga, romlarga, eshik romlarga akalar. Har xil apparatlari bor. Xullas ko'p yangilik qilingan. Kat yo'l yasaymiz keyin. Ana kat yo'llar yasaladi. Hozir mana oldidan ko'rinish holati. Hozir agrotexnikaga juda qiziqish kuchaydi. Nima desam bo'ladi? Hali odam o'zi ham narsa yasab mazza qiladi, shunga o'xshab agrotexnikaga qiziqib qoldi, har xil turiga. Ana akalar. Qolgan yana yasagan narsalar bor edi, sotilib ketibdi. Videolarni sizlarga yana bitta Instagramga qo'yib qo'yamiz. Bundan tashqari hozir tilak, mosh o'raydigan o'sha Tretskiy kultivasiya shunga zakaz bor. Yana Yasalaveradi keyin. Nima kerak bo'lsa. Akalar telefonlarni ekranning ustiga chiqarib qo'yaman. O'zlaringga nima kerak bo'ladigan bo'lsa Hayot akamga uchrab, telefon qilib ishlarni bitiraverasizlar. Videolarimiz kimgadir manfaatli, foydali bo'layotgan bo'lsa, like, podpiska tugmalarini bosib qo'yasizlar. Men ham o'zim Instagram, TikTok reklamalarni tashlab yuribman. Akalar ana. Silkani tashlab qo'ysa, kirib o'tib ko'raverasizlar. Nima yasalgan hammasi bor. Alloh xolasa mana shu nomerlari ekan. Nomerlarni yana ekran ustiga chiqarib qo'yaman. Sog' bo'lasizlar akalar.